Guli o'rtoqlarim bilan kelib, men nomim bo'ldi. Bir narsani beraverishim. Xo'p. Islom soat 11 bo'ldi, kech kelasiz. Vijdoningiz bormi? Sekinroq gapiring o'zi. Hamma bilsin, hamma bilsin. Rostdan 11 12 qilib kelasan. Pul so'rashni bilasan. Xolam bilan o'g'illar bo'lsa o'zingga qo'y. Ishlasan normal ishlagin manga. Yo, xolanglar ish beruvdilar. Telefon qilib beraman yo'qasa. Shart emas. Qilib aytaman yo'qasa, indamay yo'qasa. Rossiya nima bo'libdi? Beradi hoji. Bu 10 ta qilib qo'yibsan Rossiyani. Beradiganlar hammasi. Kassaga qo'y. Bugun pista chaqaman, seni yoningga boraman. Agar pista chaqmay borsam, yashab nima qilaman? Qancha pista oldingiz? To'g'risini ayting. O'ganim yo'q, she'r aytgan. Ey, do'konda kamera yo'q deb nima qilayotganingiz? Hamma sxemangiz bilaman. Mana. O'zi kirib Mana. qolibdi. O'zi Mana. kirib qolibdi. Mana shu joyga oldingiz? Ha, bo'ldi, расчёт mi? Indama. Kamera yo'q-ku bu do'konda, sani insof yo'q. Sizda ham yo'q. Va siz jimiyib qolasiz, ichingizga narsa bekitayapman. Men ish qilibdiman. Ish qilibdiman. Firmadan kelish bor qarang. Смотрите, пожалуйста, сюда. Qiz bola ekan. Voy, qiz desa so'lagin yoqadi ya. Ziyanaxon, здравствуйте. Voy, men guliga qilayotgan расход, buni qilayotgan расход oldi. Hech narsa emas. Televizor beribdilar kecha. Nima bir ikkitani yalaq chiqding edi. Ananas, avokado, meva assortiment qilib berib manga chiroyli qilib, ha. Bobur, sen 190 ming qarzing bor, kibrlanmasdan qarzingni berib qo'y undan ko'ra. Aka, manga ikkita nonni o'zi yetar ekan. Qimmat bo'lsa, shu ikkita tuxum qo'shib bersangiz ham Bo'ldi, mayli. bo'ldi, Aka. qo'shib beraman. Men tashqarida turib turaman, ha. E, bu pul so'rasa bechirib qolaylik bir o'zirgilar. Voy, qarz berguncha jon ber, jon berguncha qarz ber deb bekor gapirishmaganda. Ish qilali, aka. 550 ming Rossiya 13 13. Bosh qani buni Bu gap turibdi-ku. Islom baxka. Atib to'g'ri bilib qoladi dedim-ku sanga. To'g'ri to'g'ri, men 100 ming olganman xolos, qolganini bilmayman. Seni bilib Voy, yangi sezon kelmasdan meni kosot qilib xonavayron qilasanlar ya. tashlab kelar. To'xta, baxka cho'ntagingni. Nimalar bor sen cho'ntagingda? Men bir зажигалка mi o'g'irlaydi? Sigaret chekkisanmi? Bittada o'rab qo'yman lekin nomerlarni olma. Nima gaplashib bo'lganmi u kishi bilan jinnisi? Qachon? Tovar kelib tushirib yubor. Tovar kelib tushirib yubor. Yo, men boshim. Men ham sal mazam Mayli, qilib. mayli, boshliq bo'lib turib, men o'zim tushiraman. Bo'ldi, bo'ldi, boshliq man shogird bo'lib man tushiraman. Jiyaningiz bo'lib turib yo'qsa, men tushiraman. Bor tushirib. Bor, ko'klar bo'lib turibdi. Yugur. Bor. Yugur ota. Qarang, qizlarga necha pul qilasiz? Puliga 200 ming, 200 ming. Men 500 ga chiqdim. Mana pistani bir kunda bir kilodan o'g'irlabsan. Передай привет, не